Allo. Allo, oyi. Ha, Amina. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, Ha? men sizni yaxshi ko'raman. Voy jonim, men ham seni yaxshi ko'raman, Oysel qizim. Yig'layapsan. Sizni xafa qilib qo'ygan bo'lsam uzr. Voy jonim mani, Oysel qizim. Yig'lama, xo'p? Xo'p. Alo. Assalomu alaykum, otajon. Alaykum assalom, o'g'lim, qalaysiz? Yaxshiman. Rahmat. Men sizni yaxshi ko'raman. Barakalloh. Men ham sizni yaxshi ko'raman, o'g'lim. O'qishlaringiz Qilgan yaxshi. xatolarim uchun kechiring. O'g'lim. Eng zo'r bolasiz. Siz dunyodagi eng zo'r adasiz. Alo, oyi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men sizni yaxshi ko'raman. Men seni yaxshi ko'raman, bolam. Bilimlar, Qo'sam seni. bilimlaringiz uchun rahmat. Voy aylanib ketay o'zimni go'zalim, prinsessa qizim mani. Seni ham hammadan ko'p yaxshi ko'raman, chiroyligim. Aqlli qiz bo'lgin, hop, ilmli bo'lgin. Ilming ziyoda bo'lsin, bolam. Xo'pmi? Yig'lamagin, o. Men sizni yaxshi ko'raman, oyi. Men ham seni yaxshi ko'raman, bolam. Hammadan ko'p seni yaxshi ko'raman, bilasan-ku. Men sizni yaxshi ko'raman. Voy jonim qizim, men ham sizni yaxshi ko'raman. Mehringiz berganingiz uchun rahmat. Voy sizga ham rahmat shunaqa mehringizga, qizim. Assalomu alaykum, oyi. Ha, Tilak, qalaysan? Yaxshi. Ha, nima bo'ldi? Men sizni yaxshi ko'raman. Nima deysan? Men sizni yaxshi ko'raman. Voy rahmat, o'g'lim, men seni yaxshi ko'raman. Allo, assalomu alaykum, oyijon. Ha, Fotimaxon. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Ha. Bizlar Nima sizni gaplar? yaxshi. Bizlar sizni yaxshi ko'ramiz. Voy jonim bolam. Aqlligim, darslaringlar yaxshimi? Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Nima darsida bo'lyapti darsdan? Ha, ona tili dars bor. Voy, mani eslaganingiz uchun rahmat. Yaxshi o'qinglar. Ha, umringiz uzoq Kuninglar bo'lsin. yaxshi bo'lsin. Bizlar Xo'p. Men ham sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi o'qinglar. Xayr. Rahmat. Xayr, rahmat, xayr.